Bambuk ko'ringlar, ozimlarimiz. Ko'pra bambuklarimiz. Расцветка larimiz bor, 48 dan 52 gacha uchtalik размер. Bundan tashqari ikki xil modeli bor. Xo'p, oltita oltitadan расцветка lari bor. Bunimizni ham Золушка modelimiz, Золушка miz eng trenddagi model, hozirgi kunda yaxshi ketib turgan modelimiz. Bunimizga ranglar yana qo'shilgan, och коричневый larimiz, 12 ta расцветка miz bor. Размер larimiz 48 dan 50 gacha. Tugmali eng ходовой molimiz рубашка. Bunimizni ham 5 xil расцветка si chiqarilgan. Sotuvga bor, наличие lar, mana shu pastki qator полный tugmali. Ayiqchalarimiz повтор lari chiqishni boshladi. Bambuklarimiz kam-kam qolyapti, shoshilamiz. Sabab, aytganimizdek, bahorgi modellarimizni soni juda ham kam qilingan. Sabab, mavsum qisqaligini hisobiga ko'p tovarlarimiz asosan 200 tadan chiqarilgan, xolos. Yana bir yengilligimiz chiqqan, Kupra bambuk. Xudo xohlasa, buni ertandan yana большемерка si chiqadi va oldi o'tkazma modelimiz ham 12 ta расцветка si bilan chiqib keladi.